Ustozoda san'atkor, taniqli sozanda va bastakor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist professor Shavkat Mirziyoyev vafot etdi. Bu haqida Madaniyat vazirligi Telegram kanalida xabar berildi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shavkat Mirziyoyev 1942-yil 10-fevralda Toshkent shahrida tavallud topgan. Uning san'atga kirib kelishga otasi mashhur sozanda va bastakor Muhammadjon Mirziyoyevning ta'siri katta bo'lgan. U 1978-yildan boshlab taniqli san'atkor o'zbek mumtoz ashurlari mohir ijrochisi Munojat Yo'lchiyevaga ustozlik qilgan. Kanalimiz nomidan oila a'zolariga sabr qanoat tilab qolamiz.